Xorazmda bugün biz yangi filialimizni ochmoqdamiz. Assalomu alaykum hurmatli China Motors kuzatuvchilari. Biz har doimgidek yangi filialimizni ochayotgan payti har doim bayram qilib ochamiz. Ko'rib turganingizdek, mana ochilish jarayonidan oldinroq bizlar syomka qilyapmiz. Hamma hozir tayyorgarlik jarayonida, ya'ni mana bu yerda shvetskiy stollar bor, har xil yeguliklar, ichimliklar, iloji boricha ko'p odamlarni taklif qilganmiz. Ko'pchilikka SMS'la jo'natib hammani taklif qilib kutib qolamiz bizni Xorazmdagi yangi filialimizda. Xo'p, kelinglar endi birikda o'zimizni ishchilardan ularni filial ochilish haqidagi fikrlarini so'rab chiqamiz. Agar videomizni oxirigacha ko'rsangiz, haqiqiy skidkalarni biz Xorazmda berganmiz, ya'ni mashinalarga katta-katta skidkalarni ko'rish uchun videoni oxirigacha ko'ring. Hozir mana Rexdagidan fikrlarni olamiz. Rexdagi ochilish haqida birikta fikringiz bo'lsa? Bezot, yaxshi bo'lsa. Xudo xolasa navbatdagi filial O'g'ishda ochamiz. Bezot turganingizda. Hamma topovi trenddagi mashinalar, elektromobillar, Sigul, Yuan, Champion, tashqaridan mashinalarimiz bor. Yana mikroavtobuslar olib kelganmiz. Ko'p xalqimizga uzoqni yaxshi qiladigan mikroavtobuslar olib kelganmiz. Bemalol kelib, test drayv qilishlari mumkin. Ammo samolyot narxida, narxlarimiz bir xil Toshkentda. Rahmat katta fikrlar uchun. Mana bu kishi Sherzod bizni mobilografimiz Instagramda ko'rgan videolaringizning ko'pchiligini mana shu kishi videoga olib, syomka qilib montaj qiladilar. Assalomu alaykum hammaga, biz kuzatib turgan obunachilarimiz, aziz yurtdoshlarimiz. Mana bugun xudo xolasa Xorazm filialini ochyapmiz. Barchangizni kutib qolamiz bu yerda. Kelsanglar, o'zim chiroyli qilib videoga olib beraman. Rahmat katta sizga. Xo'p, yana kimlardan fikrini olsak ekan. Aka, bizni Xorazmda yangi filial ochilayotgani bo'yicha birikta fikrlaringiz bo'lsa? Fikrlarim yaxshi, juda chiroyli ochilsa. Bilmayman, ishlaringiz barakasini bersin. Niyatimiz shu savdolaringiz yaxshi bo'lsin. Rahmat. Omadlaring bo'lsin. Rahmat katta sizga. Hop, endi bu yoqda yana bitta bizni taniqli, ko'pchilik tanisa kerak. Bezda akamiz bor, Bezda aka. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors savdolachilari. Savoling bermaysizmi? O'zim javob beraman. Qanaqa fikrdasiz mana bugun ochilyapsiz? To'g'risini aytayim. Umuman hech qaysi filial ochilishda hayajonlanmasman. Hayajonni bo'lmaganman, endi juda hayajonlanaman. Nimaga? Chunki bilasan, 20-30 kun oldin kelib, mana shu yerda yurib, harakat qildim. Xudo xolasa, xalqqa yoqsa bo'ldi. Bestaga o'zi nimaga aynan Xorazmni ochyapmiz hozir? Juda ko'p Urganch shahrida Xorazm viloyatliklari bizdan so'rashdi, ana o'qisak bo'ladimi? Uzoq bo'lib ketyapti. Qanaqa qilib Xorazmni olib kelib bera olasizlar? Juda ko'p so'rashdi. Birato'la avtosalon ochib, hamma mashinalarni shu yerga qilib, Toshkentda narx qanaqa bo'lsa, Xorazmda ham xuddi shunaqa narx bo'ladi. Xudo xolasi qimmat ham, arzon ham bo'lmaydi. Shunaqa. Skidki qilib beramiz ochilishga Toshkentda. Chinga yetib o'tirmanglar. China Motors xalqdan. Bo'ldi, rahmat katta fikrlar uchun. Mana ko'rib turganingizdek, hammani hozir nastroyeniyasi a'lo darajada, hamma xursand. Albatta videoni oxirigacha ko'ring, chunki skidkalarni, mashinalarning skidka narxlarini aytib o'tib ketamiz.
ichiga biz elektromobillarimizni yig'ib qo'yganmiz. Tashqarida esa Jack mikroavtobuslarini, M3, M4, ularni avtomat korobkasi 9 kishilik ish qilib har xillardan eng hozirgi kunda ommabop bo'lgan mashinalarimizni olib kelganmiz. Bizni telefon raqamlarimiz hozir Xorazm filialini raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Albatta bizga telefon qilib yetib kelishlaringiz mumkin. A hozir eshitayotgan bo'lsangiz, tashqarida bayram bo'yapti. Bayram shukuhini tomosha qilinglar. Ko'rganingizdek, bizda bayram ham boshlanib ketdi. Vaholasa sekin-sekin mehmonlarimiz ham yig'ilishni boshlashdi. Kelinglar endi mehmonlardan ham azgina hozir bo'layotgan bayram haqida fikrlarini so'rab o'tamiz. Biroq fikr so'rasak bo'ladimi? Ochilish haqida. Ochilish haqida. Assalomu alaykum. Ben Jingoz mahallasi, Urgan shahar, Jingoz mahallasi, mahalla fuqarolar yig'ini raisiman. Bizning mahallamiz 38 gektardan iborat. Bizning mahallamizda 1983 aholimiz bor. 641 ta oilamiz bor, 580 ta xonadonimiz bor. Mahallamiz tinch, Xudoga shukr. Hamma birgalikda ishlarni hal qilishadi. Mahallamiz juda driverimiz bizani nonchilik, patirchilik. Yana mana shu China Motors kompaniyasi yonida ham shu Muhabbat opani patirlari birinchi nimada turibdilar yonlarida. Xudo xolasa bu kompaniyaning kelishiga xursandman. Juda xursand bo'ldim. Hamma shu mahallamizning ishlaridan, nimalardan, kamtamilar oilalarimizga hammasiga yordam beradi degan umiddamiz. Rahmat katta fikrlaringiz uchun. Sog' bo'ling. Xo'p. Albatta biz bilan birga qoling. Hozirda yana qiziq ma'lumotlar, to'g'ri gap bo'lsa, qiziq joylar bo'lsa, sizga hammasini ko'rsatamiz.
keyinchalik faoliyat kengayib, avtofurgon bozori egallanadi va 1300 dan oshiq maxsus texnikalar o'z egalariga topshirilgan. 2022 yildan boshlab Xitoydagi Jack kompaniyasi bilan birga shartnoma qilinib, Jack mikroavtobuslari savdosi yo'lga qo'yiladi va shu bilan birga 2022 yilning o'zidan boshlab China Motors kompaniyasi ommabop bo'lgan elektromobillarni O'zbekiston bozoriga olib kirishni boshlaydi. Hozirda China Motors kompaniyasi o'z filiallarini kengaytirib kelmoqda va 2023 yilning o'zida Namanganda va Farg'ona, Andijon viloyatlarida o'z filiallarini ishga tushirib o'rgirdi. Endilikda Xorazmda Urganchda China Motors kompaniyasini filialini ochilish marosimida mana shu yerda bir yadiribmiz. Maqsadimiz o'zbek xalqiga sifatli va hamyonbop elektromobil hamda mikroavtobuslarni xarid qilishida ko'maklashish, ularning xarididan mamnun bo'lishini ta'minlash. Yaqin kelajakda China Motors kompaniyasi o'z filiallarini yanada ko'paytirish, bozordagi avtomobil va mikroavtobuslarga bo'layotgan talabni qondirishni reja qilmoqda. China Motors xalq tanlovi. Aziz mehmonlar, yana bir bor xush kelibsizlar deymiz. Aynan mana shu elektromobil bozori rivojlanib kelayotgan hozirgi davrda China Motors kompaniyasidan mana shunday elektromobillarni, mikroavtobuslarni bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Qizlarimiz tayyor bo'lishsa, o'zlarini navbatdagi chiqishlariga davramizga raqs maydonchalariga taklif qilib qolamiz. Marosim davom qiladi aziz mehmonlar. Söz navbatini aynan China Motors rahbari To'lboyev Bekzod akamizga taklif qilamiz. Mikrofonlarimiz tomon ular bilan birgalikda China Motors kompaniyasini Xorazm filialidagi boshlig'i Ahmedov Muhriddin akamiz taklif qilinadilar va ulardan mana shu yerda ilk yaxshi niyatlar. Assalomu alaykum hammaga. Xorazm xalqi, bizlarni mehmondes xalq juda yaxshi kutib olishdi. Urganchda China Motors'ning navbatdagi filialini xudolasa ochamiz. Shu kungacha biz Bodida to'liq filiallarga ochib bo'ldik. Andijon, Namangan, Farg'onada ham ochib bo'ldik. Va bosh ofisimiz Toshkentda joylashgan. Hozirgi kunimizda bugundan xudolasa boshlab Urganchda to'liq elektromobil, benzinlik mashinalar va uzoqimizda yaqin qiladigan mikroavtobuslar hammasi tayyor holatda bo'ladi. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, hurmatli Xorazm xalqi. Sizlarni China Motors avtosalonimizning navbatdagi filiali Xorazm viloyati Urganch shahrida ochilayotganligidan tabriklaymiz va siz aziz mehmonlarni tashrifingiz uchun rahbariyat nomidan, barcha China Motors xodimlari nomidan o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Hammangizga rahmat. China Motorsni Xorazmda ochishdan maqsad Xorazmlik va Qoraqalpoqlik mijozlarimiz avoragarchilik bo'lib uzoq yo'l bosib Toshkentga avora bo'lib borib yurmaydi, mehmonxonadagi noqulayliklar bo'lmaydi va boshqa Toshkentdagi barcha avtosalonlardan farq qilmagan narxda, aynan Toshkent bilan bir xil narxda shu Urganch filialimizdagi avtosalondan mashinalarni xarid qilishingiz mumkin va bitta shot spravka orqali 15 minutda mashinaning egasi bo'lishingiz mumkin. Yana bir bor rahmat, hammanglarni xush ko'rdik. Xo'p,
hozir xudo xolasi lettalarni ochib, hammani ichkariga taklif qilamiz. Xudo xolasi ish boshlaganimdan beri bir niyat qilib qo'ygandim, shu filialni ochamiz deb. Va o'tgan 2023-yildan boshlab filialni ochishni boshladik. Farg'ona, Namangan, Andijon va o'zgacha kunimizda 2024-yil 8-fevralda O'rganishda o'zimiz filialni ochamiz. Shunga bitta niyat qilgandim, shu lenta haqiqat marosimini shu otam bilan qilaman deb, qaysidir filialim deb shu O'rganish filialiga amalga oshyapti, xudo xolasa. Lenta haqiqat marosimini boshlasak ham bo'ladi. Hammani ichkariga taklif qilamiz, elektromobillar va sizlar uchun shetski stol qo'yganmiz, aziz mehmonlar uchun bemalol. Rahmat, qarsaklarni chiqarib qo'yamiz. Hozir esa biz Xorazm filialini, ya'ni Xorazmda joylashgan avtosalonimizning rasmiy direktori, rasmiy boshlig'i bilan suhbat quramiz. Xo'p, ularni topishga harakat qilamiz. Muhriddin aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum, China Motors kuzatuvchilari. Assalomu alaykum, Xorazm xalqi. Sizlar uchun ajoyib yangilik, xudo xolasa. Xorazm viloyati Urganch shahrida o'z filialimizni ochayapmiz. Ochish arafasida turibmiz. Xudo xolasa barcha xalqni kutib qolamiz, xudo xolasa. Yaqin fursatlar ichida ochilish bo'ladi. Maqsadimiz ajoyib yangilik bo'ladi. Sizlar uchun endi Toshkentga borib avaragarchiliklar bo'lmaydi, xudo xolasa. Mehmonxonaga borib noqulayliklar bo'lmaydi. 1000 kilometrdan oshiq yo'l charchog'i bo'lmaydi. Xudo xolasa o'sha narxlarda, ya'ni avtosalondagi narxlardan farq qilmagan narxlarda Urganch filialimizdan bitta shot spravka orqali mashina xarid qilish imkoniyatini sizlarga China Motors taqdim etadi. China Motors xalq tanlovi. Rahmat sizga katta fikrlaringiz uchun. Ko'rib turgan odam Muhriddin aka, bu bizni mana shu Urganchdagi, ya'ni Xorazmdagi avtosalonimizni boshlig'i hisoblanadilar. Agarda bu yer avtosalonga kelib qanaqadir muammo bo'ladigan bo'lsa, bemalol ularning yoniga kelib o'zingizning muammolaringizni hal qilishingiz mumkin. Yana qiziq narsalar bo'lsa, hozir sizga ko'rsatib o'tamiz hammasini. We'll be right back.
Hozirda bizni China Motors avtosalonimizni rivojiga o'z hissasini qo'shayotgan, kuyib-pishib ishlayotgan bizni blogerlarimiz bor. Ularni menimcha ko'pchilik tanisa kerak. Kelinglar ulardan ham ozgina suhbatni olib o'tamiz. Xo'p. Birinchi bo'lib mana Gazni bos kanali admini, assalomu alaykum. Assalomu alaykum barchaga. Yaxshimisizlar? O'zingiz bejizlar. Rahmat, rahmat. Yaxshisiz. Baqo to'lovning operatorimiz mashinalar ko'rinsin, chiroyliroq bo'lsin suhbatimiz. Xullas, akalar, Xorazmga keldik. Atiga 1200 km yurib keldik. 15 soatda yetib keldik qolacha. 15 minut uzoqlik qilar ekan. Xullas, atiglar kelganimizga yarasha, lekin mashinalar zo'r, hammasidan bor. Sizlar xohlagan mashinalaringiz bor, bemalol kelishlaringiz mumkin. Minib ko'rishlaringizdan bor, zapchaslarda muammo yo'q. Va bitta narsa, biz ham Xitoy mashinada keldik. Xitoy mashina o'z yo'liga ortiq ekan, to'g'risaki. Men o'zimni nimam bor, Cobalt'im bor. Xitoy mashinada keldik. Endi qasligini aytamiz, lekin mashina 5 ketdi, to'g'risi. Mazax qilib keldim. Sizlar ham olinglar, tavsiya qilaman. Val, rahmat sizga katta. Endi bu yerda yana bizning akamiz Mega Dunyo kanalidan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasdan. Rahmat. Assalomu alaykum China Motors obunachilari, muxlislari, xaridorlari. China Motors deb to'g'risi qo'l qo'yib ketyapman. O'zbekistonning barcha viloyatlariga filiallarni ochib tashlashyapti. Mana qaranglar, mana Sigul. Mana shu mashina 8000 so'm pul bilan 8000 so'm pul bilan 405 km yurish mumkin. China Motors xodimlari ham olib minishdi, hattoki kerak bo'lsa yozdi kunlarida yurishga qarab turib aytgan kilometrdan ko'p ham yurar ekan. Kelajakda qo'shni respublikalarga ham ochdi. Tilakdoshiman. Rahmat. Xayrli bo'lsin. Xorazmliklar endi Toshkentga borishingiz shart emas. 1100 km bosib borish shart emas. Xudo xolasa kelaverasizlar shu yerga. Salom. Bo'ldi. Rahmat. Mashina nomerlarga qo'ng'iroq qilaverasiz, juda bo'lmasa. Xorazm filialining nomeri ekan. Rahmat sizga katta. Endi bu yerda bizni Uzdrive kanali admini, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamasdan omonsizlar. O'ta xursand bo'ldim. Viloyat bo'yicha ponni ochayotganlaringdan vodiy qolmadi o'zi, voha ham qolmadi. Juda ham xursandchilik. Eng qiziqarli tomoni nima desam bo'ladi? Premium Xitoydan, zavoddan ishlashadi bular. I xalq bob mashinalar chiqarishadi, to'g'rimi? Shunaqa. I yetmaganiga haliga penalarsiz, foizlarsiz ham ilojlarini qilib berishyapti. Xalqqa juda ma'qul kelgan variantlar qilib berishyapti. Do'stlar, sizga ham kattakon rahmat. China Motors obunachilariga, ashaddiy obunachilariga kattakon rahmat. Kelinglar deb qolaman. Bo'ldi, rahmat sizga katta. Ko'rib turganingizdek, hozir bizda pasti hamma bayram shukuhida, hamma xursand. Shu agar China Motorsdan, agar Xorazmdan sizga mashina kerak bo'lsa, bemalol bizning avtosalonimizga kelib, sotib olib ketishingiz mumkin. Hech qanaqa qiyinchiliklarsiz bo'ladi. Toshkentga qatnab o'tirmaysiz. Hamma shu gapni aytib o'tdi. Mana bir marta aytib o'tay dedim. Mana bizda hozir ko'rib turganingizdek, hamma mashinalarni ko'ryapti. Masalan, bizani shvedskiy stolimizdan tanovur qilishyapti. Hozir bizda bitta mijozimizni ko'rib qoldim. Bizdan ikkita Jack mashinasini olib ketgan edilar. Ulardan ham o'zlarining fikrlarini so'rab qolamiz. Aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Aka, bizdan mashina olgan ekansiz. Qanaqa fikrdasiz aka Jack mikroavtobuslar bo'yicha? Assalomu alaykum avvalambor. Biz M3 dan olganmiz, Jackdan ikkitasini olganmiz. Biz bu yerda ishlab chiqarishimiz bor, Shu ishlab chiqarilishga juda ma'qul mashina ekan, to'g'risi. Bittasini shu ishchilarda olib kelib, shunga qilyapmiz. Juda ham ekonom bo'lyapti. Yana bittasini tovarlarimizni sotishga qaytarishga ishlatyapmiz. Juda zo'r mashina ekan, maza qilib ishlatyapmiz. Bo'ldi, mashinalarda hech qanaqa minus joylari yo'q, ha? Yo bormi? Yo'q, yo'q, yaxshi, hamma tomonlama. Hamma tomonlama yaxshi. Xorazmliklarga hammasiga tavsiya qilamiz bu mashinalarga. Ikkita Damas'ni yukini oladigan bemalol. Keyin komfort, yozda mana konditsionerlari bor ekan. Bu yerlarda issiq juda ham yozda konditsionerni yaqib maza qilib hazati yurasiz. Zo'r rullar gidavli ka, to'g'risi tavsiya qilamiz hammasiga. Bo'ldi, rahmat. Aka, sizlarchi, qanaqa fikrlaringiz bor? Assalomu alaykum. Mening fikrim mashina bo'yicha oldin Damas minardik. Aha. Shu YouTube'da ko'rdik. Mashin zo'r, to'g'risi Toshkentdan keldik biz. Hozir Xorazmda o'zlarimizni o'rganishda ochildik. Hammani chaqiramiz, taklif etamiz. Men o'zim M3ni minib yurman hozir ham. Zo'r. Zo'r. Mashinaga gap yo'q. Zo'r. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Agar qanaqadir minuslar bo'lsa, bemalol tortinmasa aytavering. Hech qanaqa minus yo'q buni. Minusi hozircha to'g'risi minusini ko'rdim. Zo'r ham. Gazga mana gaz qo'ysak ham, mana bittasiga metan ham qo'ydik, bittasi benzin, ikkalasi ham qolg'iyadi. Benzinni ham, metanni ham cho'tkizib yuribdi.
Bo'ldi. Rahmat sizga kattakon. Xo'p. Mana ko'rib turganingizdek bizni mijozlarimiz ham kelib qolishgan, ya'ni bizdan oldinroq Toshkentdan olib ketishgan. Endi agar mikroavtobus deysizmi, elektromobil deysizmi, Xorazmning o'zidan hech qanaqa qiyinchiliklarsiz bemalol olib ketishingiz mumkin.